Yurtimiz hayot-g'oyat xabarlariga qaytamiz. Ozodlik dunyodagi eng bebaho ne'mat. Bugun xatolari badalini panjara ortida to'layotganlar bu ne'mat qadrini yaxshiroq anglaydilar. Navbatdagi lavhada so'z boruvchi shaxs ham hayoti u taqlidda o'zgarishini kutmagan edi. Birovlar hayotini zaharlash evaziga pul topmoqchi bo'lgan ayol bugun qilmishidan ming pushaymon. Muxbirimiz Gulzira Rustamova u bilan suhbatda bo'ldi. Muhabbat Ahmedov o'ziga to'g'ri xulosani chiqara oldi. Uning o'zi aybini tan olib, bu haqda huquq-tartibot idoralariga xabar berdi. U 3 nafar farzand onasi, ota-onasining esa yolg'iz suyanchig'i. Hayot tashvishlari sabab oilasining boquvchisi edi. Ota-onasi dardga chalingach, ularni davolash uchun qing'ir ishga kirishga ham rozi bo'lgandi aslida. Hayotim yaxshi edi. Ishladim halol mehnat bilan. Kanditirsik sexlarda ishladim, oshxonalarda ishladim, kerak bo'lsa madakorlik qildim. Shu ota-onam birin-ketin kasal bo'ldi. Onkologik kasallik ayniqsa dori-darmonlar yetkazish qiyin bo'ldi. Ketma-ket operatsiyalar bo'ldi, kimyoterapiyalar. Maqsadim shu tirikchilik, bola-chaqam ota-onamiz hayoti bilan olishib, saqlab qolay deb. Yomon-yomon dars deyarli xuji bo'lib ketdi-da. Psixotrop dori vositalar savdosi bilan shug'ullanib, bu ish sabab qanchadan qancha insonlar yostig'ini quritayotganini faqat onasining birgina so'zlaridan so'ng angladi. Alo. Meni diqqat bilan eshiting. Shu bittasiga nomer tashladim, bittasiga borasiz, shu yerda olib ketib yuborasiz. Menga foydasini chiqarib yuborasiz, menga toshkinga chiqarib yuborasiz dedim. Onam shu paytda palatada eshitib yotgan ekan gaplarimni. Sırazı çıktı, yotmayman dedi, borasan hazır dedi. Aşıp ayıttı uzun orası da tadbir cereyanı da kolge düşüp ayan buldu. Ben cönetken adam, bu ninge olasan dedi. Onsa okkal varım ben seni, razım asma dedi. Senin kimlerdir farzantlarını zaharlap, ular da kargışı, belki ninge oraya etken dur. Şu sebep men düzelme yapma, yaşlamını gitme yapma, fakat yaman tarafı git yapma. Hal-hara mı buna boğa yapsan dedi. Qilgan jazosining badalini to'lagach, uning hayotida yangi sahifa ochiladigan bo'ldi. U endi o'z farzandlari uchun namunali, mehribon, ularga o'rnak bo'luvchi ona bo'lmoqchi. Keyingi bu kelajak avlodlarimizni bu yo'llarga kirib ketishi, bu yo'llarga kirishini hech kimga ravo ko'rmayman. Sharoitlari zo'r, hamma yo'q yaxshi, kamchiligi ham yo'q hatto. Faqat sog'inch azobi bor. Sog'inch azobi ozodlikka yetmaydi ekan hech narsa. Ota-onamizni hech narsasini bilolmaymiz, farzandlarimizni faqat xat orqali gaplashamiz xolos. Tinchligini bilolmaymiz. Qiyin bo'lib edi, juda ham qiyin. Ozodlikka hech narsa yetmaydi ekan. Men bu yerga kirib, onamdan oldin tug'ilib, oldingi tarbiyamga qaytdim. Bolaligimdagi turmushga chiqmagan paytimdagi tarbiyamga, xulqimga va dunyo qarashimga qaytdim. Shu narsalarni ko'rib, men bolalarimga qanaqa tarbiya berishni ham o'zimga singdirib bo'ldim. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun.